Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan o'tadigan mavzuimiz jamoaning tarkib topish va rivojlanish bosqichlari. Mavzumizda rejasi mavjud. Birinchi rejamiz jamoa haqida umumiy tushuncha, uning mohiyati. Ikkinchi reja jamoaning tarkib topish va rivojlanish bosqichlari. Uchinchi rejamiz jamoa rivojlanishida pedagog roli va ahamiyati. Jamoa bu umumiy maqsad asosida birlashgan kishilar guruhi hisoblanadi. Har qanday jamoa ma'lum bir jarayon asosida shakllanadi va rivojlanadi. Ta'lim muassasalarida, ayniqsa maktablarda jamoa to'g'ri shakl qilish o'quvchilarning tarbiyasi, bilim olish hamda shaxs sifatida shakllanishda katta ahamiyatga ega. Jamoa orqali insonlarda hamkorlik, do'stlik, mas'uliyat, o'zaro yordam kabi muhim fazilatlar rivojlanadi. Pedagogika fanida jamoa tarbiyaning eng muhim vositalaridan biri sifatida qaraladi. Ayniqsa ixtisoslashtirilgan va maxsus maktablarda jamoa muhitini yaratish o'quvchilarning ijtimoiylashuviga yordam beradi. Jamoa shakllanishi asta-sekinlik bilan kechadigan murakkab pedagogik jarayon hisoblanadi. Jamoaning asosiy belgilari quyidagilarga kiradi. Ya'ni umumiy maqsadning mavjudligi, o'zaro hamkorlik, intizom, javobgarlik hissi, jamoa manfaatini shaxsiy manfaatdan ustun qo'yish, o'zaro hurmat va yordam. Maktab jamoasi o'quvchilar, o'qituvchilar hamda ota-onalar hamkorlik asosida shakllanadi. O'quvchilar jamoasi esa tarbiyaviy ishlarning markazi hisoblanadi. Jamoaning tarkib topish bosqichlari. Jamoaning shakllanishi bir necha bosqichda amalga oshadi. Har bir bosqichning o'ziga xos xususiyatlari mavjud. Birinchi bosqich tashkil topish bosqichi. Bu jamoaning ilk shakllanish davri hisoblanadi. O'quvchilar hali bir-birini yaxshi tanimaydi. Jamoada yagona fikr va umumiy talablar hali shakllanmagan bo'ladi. Ushbu bosqichning asosiy xususiyatlari: o'quvchilar orasida yaqinlik kam bo'ladi, tartib, intizom sust bo'ladi, guruhbozlik kuzatilishi mumkin, jamoa faoliyati hali to'liq yo'lga qo'yilmagan bo'ladi. O'qituvchi asosiy boshqaruvchi rolini bajaradi. Faollashuv bosqichi. Bu bosqichda jamoa asta-sekin shakllana boshlaydi. O'quvchilar orasida o'zaro munosabat yaxshilanadi. Asosiy belgilari: jamoa faollari ajralib chiqadi, o'quvchilar bir-birini tushuna boshlaydi, umumiy ishlar ko'payadi, intizom mustahkamlanadi, jamoa fikr shakllana boshlaydi. Bu bosqichda pedagog jamoa faollariga tayangan holda ish olib boradi. Faol o'quvchilar boshqa o'quvchilarga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Muhim jihatlari: jamoaviy tadbirlarni ko'paytirish, hamkorlikdagi ishlarga jalb qilish, rag'batlantirish usullaridan foydalanish, ijobiy an'analarni shakllantirish hisoblanadi. Uchinchi bosqich rivojlangan jamoa bosqichi. Bu bosqichda jamoa ancha mustahkam bo'ladi. O'quvchilar o'zlarini jamoaning muhim a'zosi deb hisoblaydi. Xususiyatlari: jamoada sog'lom muhit yuzaga keladi, o'zaro yordam kuchayadi, jamoa mustaqil faoliyat yurita boshlaydi, jamoa talablarini barcha tan oladi, javobgarlik hissi rivojlanadi. To'rtinchi bosqichimiz bu yetuk jamoa bosqichi. Bu jamoaning eng yuqori rivojlanish bosqichi hisoblanadi. Asosiy belgilari: jamoa mustaqil boshqariladi, yuqori intizom mavjud bo'ladi, barcha a'zolar faol qatnashadi, o'zaro ishonch kuchli bo'ladi, jamoa umumiy maqsad sari birgalikda harakat qiladi. Yetuk jamoada har bir a'zo boshqalarga namuna bo'la oladi. Bunday jamoada tarbiyaviy ishlar samaradorligi yuqori bo'ladi. Jamoa rivojlanishida turli xil omillar ta'sir qilishi mumkin. Masalan, ijobiy va salbiy omillar. Ijobiy omillarda yaxshi rahbarlik, sog'lom muhit, o'zaro hurmat, jamoaviy tadbirlar, rag'batlantirish, ota-onalar bilan hamkorlik. Salbiy muhitda esa nizolar, befarqliklar, intizomsizlik, noto'g'ri boshqaruv hamda guruhbozlik, adolatsizlik kabi xususiyatlar kelib chiqishi mumkin. Jamoaning tarbiyaviy ahamiyati. Jamoa shaxs tarbiyasida katta o'rin tutadi. Jamoa orqali o'quvchilarda mas'uliyat hissi shakllanadi, mustaqil fikrlash rivojlanadi, muloqot madaniyati shakllanadi, mehnatsevarlik tarbiyalanadi, insonparvarlik fazilatlari rivojlanadi. Jamoa o'quvchilarni jamiyat hayotiga tayyorlaydi va ularni faol fuqarolik ruhida tarbiyalab boradi. Jamoaning tarkib topishi va rivojlanishi uzoq vaqt davom etadigan pedagogik rivoj jarayonidir. Jamoa dastlab oddiy guruh sifatida shakllanib, keyinchalik rivojlangan va yetuk jamoaga aylanadi. Bu jarayonda o'qituvchining roli juda katta ahamiyatga ega. To'g'ri tashkil etilgan jamoa o'quvchilarning har tomonlama rivojlanishiga, ijtimoiylashuviga, barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishga xizmat qiladi. Ayniqsa maxsus va ixtisoslashtirilgan maktablarda jamoaviy muhitni yaratish o'quvchilarda qo'llab-quvvatlashning eng samarali vositalaridan biri hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.